Boshliq, tuzukmisiz? Bormiz, ko'rmay ketdingiz. Ya men shapkada tanimabman, keyin tanib qoldim. Assalomu alaykum, hurmatli akalar, do'stlar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, hammaga assalomu alaykum deb qolamiz yana bir marta. Bugun hafta kuniga seshanba, 9-dekabr, biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Do'rma chorvaziga tashrif buyurganmiz. Ko'chatlarni zo'ridan chiqibdi. Hammabop, ommaboplardan chiqibdi, xohlasa shuni обзор ini chiroyli qilib sizlarga qilib yoritamiz. Aka, qaysi sizlardan nechi pul qildi, bozor nechi pul qildi, qanaqa bo'lyapti, bir narxlarni yoritib bering endi. Uchalasi ekovi 18,5 dan. Ola bilan buni, bu nima, tozami aka? Semental? Semental, O'zbekistonda Tozami yo tug'ilgan. gibridmi? O'zbekistonda tug'ilgan. O'zbekistonda tug'ilgan. O'zbekistonda tug'ilgan, gap yo'q. Ikkalasi qanchaga bordi? Ekovi Novvoychi. 17,5 dan qildi. 17,5 dan qildi. Narigi qorachi aka. Ha, bu 16,5. Holati yaxshi, 16,5. 15,5 savdo. Ha, qo'shsa berasiz. Qo'shilgali mo'ljalga borgan yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Gap yo'q. Gap yo'q. Aka, ukalar, do'st, to'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Orqalarini ham ko'rsatib. Ha, mana orqalarini ko'rsatyapmiz aka. Toshkent bolalarni ko'ramanda. Ha. Bo'pti, nomerni ayting boshliq, nomerni. 91. 91lik 140 140 67 87. 67 87. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Aloqaga chiqilaveradi. Qani bu egalari buni, ey? Qanchaga bordi boshliq? Boshliq qanchaga bordi? Egasi bormi? Nech puldan bo'ldi aka? 20 dan tanlab olishga? Gap yo'q, Alloh rozi. Mono zo'r ekan lekin. Hammasi ham yaxshi ekan, gap yo'q. Orqalarini yaxshilab ko'rsatib yuboraman. Ko'chat bozoridan aka ukalar laykni bosib qo'ysanglar shu joyga. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Bu akamizni moli ekan. Shuni o'zini qanchaga berasiz aka? 20 deyapsizcha siylab beramiz. 20 dan tushib berasiz, xudo xohlasa. Gap yo'q. Nomerni aytib qo'ying aka, mollar. Ey do'stim. Telefon qilsa olmaysizlar, ey, oqibat tuzib yubordilaring. Maylida. Hamma narsa qoladi, aytib qo'ying bu dunyoda. Hech narsani olib ketmaysiz bu dunyoga. Nomerni ayting boshliq. 91lik 738 30 38. Ey, shu joyini boshqa shu joy qanchaga ketdi bu tozasi? Nima ekan buni zot aka? Golishten tozasimi? Gap yo'q. 15 million qanchaga dedingiz? 100. 15 million 100 ga. Bu qanchaga bordi aka? Shepim. O boshliq qanchaga bordi bu? 12 million 8 Novvoychami? Berilgan yo'q. Xudo xolasa aka ukalar hammaga tavsiya qilib qolamiz. Fikrlaringizni bo'lsa kommentariyada qoldirib qo'yasizlar, laykni bosib qo'yasizlar, ha. Do'stim, nima gap? Bugun uramizmi? Harakatdan. Telefon nomerini ayting. 369 71 72 90. Qani o'sha. YouTube deganlar. Qancha qilyapsizlar ey? Yo, boshlig'im, qancha qilyapsiz? Novvoychami? 11 million so'm. A, nomerni bering aka, bo'pti. 99lik. Ha. 902 Ha? 45 50. 45 50 aka. Qaysi bozor bu? Bloger. Qaysi? Lan Fayzli bozor mana shu. Hamkasb, o'zimiz hamkasb. Bobur aka. Bizda nima yo'q? Rosa barakalar bo'lyapti ekan endi. Ha? Boshliq qanchaga bordi? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Necha pulga bordi aka? 12 deyishyapti. Nima, mo'ljalga bormayaptimi? Jicha qo'shsa? O, boy aka. Nomerni ayting. Nomerni. Ha? 90lik 787 06 41 ga akamizga aloqaga chiqilaveradi, gap yo'q. Ko'chatlar qatoridan обзор davom ettiramiz, xudo xolasa aka ukalar. Qanchadan bo'ldi uka mollar? 11 dan kam bor. Hammasi novvoychami? Aka, mollarni eti zo'r. Mollarni eti zo'r ekan lekin gap yo'q. Cho'tki holatda. Bilamasizlar sizlar, ha? Alohida alohidami? 11 dan kam bor deyapsizmi? Xo'p. Telefon nomerini berasiz. Sizniki qanaqa? 13 dan kam. 10, bular sal dadilroq, 13 dan kam bor. Bo'ylari nechi bo'ladi, aka? Bir plyus. 1 plyus, xudo xolasa. Yaxshi, nomerni ayting bo'lmasa siz. 90lik 057 66 36, mana. Ko'ryapsizlar. Hammasi. Qanchaga kirdi, aka, bu? 11. 11 ga kirdimi? G'ovozchami? 11 ga kirdi. Qanchaga bordi, aka, sizniki? Boshliq. 1 jga. 1 jga deydigan odamlarni yaxshi ko'raman. 1 jga. 11 yarimdan qo'yg'i suyug'i. Kami bor, aka, o'tib beramiz. Gap yo'q, kami bor. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab mana shunaqa sotadiganlarga lekin bittadan layk. O'zbekiston bo'ylab Soqqali bozor. Xudo xohlasa, nomerlarni olib beramiz, aloqaga chiqaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Bo'ylari 1 plyus atrofida, yaxshi holatda. Ko'chat olib qo'yinglar, hozir olib qo'ysanglar, ertaga bahorga chiqib сразу 2 million, 2 milliondan bor shu holatiga. Ustiga minadi, xudo xohlasa. Yangi yildan keyin-da, o'shani aytyapman. Hozir olib qo'y. Hozir olib qo'ysa, shu turishiga 10 ta olib qo'ysa, bahorga chiqib, aka, fevralda 20 million bor ustiga. Nomerni ayting. 70lik. Nechi? 037 85 75 ga aloqaga chiqilaveradi, xudo xolasa. Gap yo'q. Davom etamiz. Molimiz, boshliq, qalay o'zi, sizmisiz? Maza yaxshimi, charchamasizlarmi? Boshliq, qalay bo'lyapti narx-navolar bugun? Nima fikringizni ayting bozor haqida? Qalay bo'lyapti tortim? O'ziga yarasha. Sotdingizmi, xudo xolasa? Yali mo'ljalga bormadingizmi? Mo'ljalga jinday bor. Aka, ukalar, do'stlar, xudo xolasa mol bozordamiz. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar, fikrlaringizni kommentariyada qoldiraverasizlar. Nech puldan qilib berasiz? Uchalasini bir joyga bo'lsa. 12 milliondan qildi. Qildimi? Yo qilib berasizmi? 12 milliondan qildi. Qildi, bermadingiz. 12 ga qo'shsa bitadi, xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa, aka, ukalar. Mollar yaxshi, чётко holatda. Nomerni aytib qo'ying, aka. 91lik 144 24 26, mana shu akamizga telefon qilaverasizlar. Mollari yaxshi ekan, addi tavsiya qilib qolaman o'zim. Aka. Tog'am, boy tog'am kelibdi bugun. Tog'a, pachka, yo'q, ha, pachka. Yomon bir keltirib olasiz, ey, magazin pirlabkasi yo'q edi, tog'a. Mashalloh, pachka, pachka, pachka. Pachka ekan mollar, ammo gap yo'q. Standartda qanday topasizlar bundan mollar, tog'a? Gap yo'q lekin. Hurmatli akalar, do'stlar, mollarni qaranglar, чётко, hammasini bir joyga olib qo'yinglar. 2 3 ay yetalab tursangiz, xudo xolasa, foydani ustidasiz inshaalloh. Bo'ylari 1 plyus atrofida, hammasi novvoschi, ha? Gap yo'q. Tog'amga aloqaga chiqamiz. Tog'a, nomerni ayting. Nomer ana shu nomer. Ha, bu ha, bilamizlar, bo'ldi, gap yo'q. Ammo mollar zo'r, akalar. Bittadan layk bosib qo'yasizlar shu joyga. Hammaga tavsiya qilib qolamiz, xudo xolasa. Tog'am, mollar чётко. Boy buva. Boshliq, qanchaga bordi? So'ralgan yo'q. Bo'ldi, so'raganlarga o'tamiz bo'lmasa.